qon tomiridan ajrab chiqqan narsa bu. Buning uchun odam mana yetuk odam bo'lish kerak. Odam odamni maqtaveradi. Tilda uchida ham, boshqada ham bu bor hammada. Lekin sizga Alloh taolo shunaqa bir hikmat, shunaqa bir ajoyib quvvat, shunaqa bir ajoyib nur bergan ekan. Shu nurlar og'zingizdan dur bo'lib chiqyapti-ya. Men ham bir yozay desam, bu kishinikiga yetkiza olmayman. Juda kuchli ekan. Muhammadjon hazratlari bu simmas qanotingiz nima? Dargoh Ahmad Shoh gunohdan begunoh deb duo qildim. Hamma bo'lsin ogoh dedim. Parvardigor mana shunday bo'laylik. Odam bo'laylik. Buni otini odam deydi. Bir-birimizni maqtab yuraylik. Yomon ko'rsam maqtavring. Shunda biz komil, mukammal odam bo'lamiz. Yetuk odam bo'lamiz. Muhammad payg'ambarimiz bizdan shuni talab qilgan. Bildilaringmi? Mana shu sunnat ermishkimi? Kofir bo'lsa juda ko'p aytaman buni. Payg'ambarimiz kofirlarga ham ozor bermagan ekanlar. Mana shuni juda xos va rost tutgan ota-onangiz bormi? Onam borlar. Onam, siz onangiz bo'lsa dunyoda Alisher Osmonovdan ham boy ekansiz. Nimaga? Otaning qilgan duosi bolaning kimyo qilur. Onaning qilgan duosi har muddaga hosil qilur. Hammani duosidan ustun turadi. Onajonning joni salomat bo'lsin. Nechga kirdingiz? Ben 40. Evet, 53 yil buni yerga tushirganingizda ona qarni. Shu onam bir asalga saryoqqa o'rab, gulga o'rab turib yumalab borgan ekan. Hamma maza qilaversin. Onajon, joningiz salomat bo'lsin. Mana shunday bolangiz butun dunyoda hammadan sizga rahmat olib beryapti. Bir juda bir xulqi azim, qalbi salim, nutqi tom, ma'quli om bolani tug'ib katta qilgan bu onani hech qanaqa armoni yo'q, xudo xolasa. Ha. Otaning duosi samoga yetar, onaning duosi Xudoga yetar deydi. Mana Xudoga yetkazib qo'ygan onamning joni salomat bo'lsin. Barakalla, kamol toping. Endi men sizga